Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlarni Oybek Games kanali va men Oybek. Bugungi videoda biz Mega Ramp o'yinini o'ynaymiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Ikkinchi bosqichdamiz. Ikkinchi bosqichda o'ynaymiz. Juda ham yaxshi o'yin. Poygaga, tramplinli poygaga qiziquvchilar uchun albatta. Demak, ketdik. O, tushdi lekin. Vau. Ketdi, demak. Boshidan boshlaymiz. Sekin tush kerak ekan boshida. Mana bu yerda sekinlashtirilgan kadr. Tushdik. Yerdan ham qarasam sekin tushamiz. Yerdan sekin to'lamiz. Va sakrash. Tush. O, tushmadi. Keyin qayta boshlaymiz. Qiyinlashib ketaveradi. Boshidan oson, lekin keyinchalik qiyinlashib ketaveradi. Bosqichma-bosqich. Va. Endi sakraymiz. Sekinlashtirilgan kadr, har doim ketak sakrashda. Sakradek, bunisidan ham o'tib ketmaymiz, lekin o'tib ketish ehtimoli bor. Lekin baribir sekin sakrash kerak. Tushamiz bu yerdan ham. Mana endi tezlashsak bo'ladi. Va finishga oz qolyapti. Juda ham oz finishga. Sekinlashamiz. Shu yerlarda ehtiyot bo'lib o'tish kerak, tushib ketish ehtimoli juda ham yuqori. Va yetib keldik finishga. Va albatta kimga yoqqan bo'lsa bitta like bosing, kanalga obuna bo'ling. Va xayr, ko'rishguncha.